Yes, sizlar bilan Imperator Minecraft. Bugungi videoda biz sizni White kartasini o'ynaymiz. Qanday deysizlar? Voy, mani sherigim Killer. Assalomu alaykum, sizlar bilan Shakarlar Minecraft. Bugungi videoda biz karta o'ynaymiz. Bu kartani hali o'zim o'ynamaganman. Qanaqa bo'lishini bilmayman. Lekin tekin kasal. Tekin kasal, e? O? Sen bosa olasan? 0 0 0 da. Yo, sen bosa olasan ama. Siz bosdingiz. Niye bosib bu? Ben bosdim ben. Yana qaytib qoldim. Bosa olmassiz. 49-level bo'lish kerak. Bo'ldi. Qanaqa 49 level bilasiz? Ne qayerdan bilagan mode креативный. Ben ikkitasini ham bosdim. Bosmasa. Bosa oldim. Va man nihoyat. O, ha, bu parkur ekan, ketdi. Let's go. Parkur xona. Biza bu safar parkur qilamiz. Hech qolmadi. Tezlash. İyi. Hı, nima i? Yeah. Iya. Sal qoldi, hazillashyapti. Hozir qarang. O'tdi. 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 Surat Va bosma o'tdi. Temir, qani bosh. Temir va ko'mir. Bu manimcha qiyinlik darajasi ikkinchi bosqichi. Evet, itarmar dedingiz. Ye, tushib ketdi. Siz yetib borolmay qoldingiz. Bosh. Bu yerda bayerlar ham bormi? No. Bayer, ko'rinmas bloklar. E? Что-то nimadir bo'lyapti. E, zo'r parkurchiman. Ye. Arti bilan qishloqiga yetolmaysiz. E, nimaga o'tib olmayapti? Mana o'tolmadim. O'tib olmading. Ye, aka. E? Ana nima aybim bor? Imperator aka, nimaga bunaqasi? Man obunachilarman nima qildim, urdimmi buni? Sakrab sakrab yurish kerak. E, nimaga o'tib olmayapti o'zi? Katta bilib. Urib uradi. Yo'q. Qanaqa o'tmabdi? Man o'tishni bilmadim-ku. Lekin man o'tib olmayapti sakrab. Boshim yaramas tugma. E, o't. O'tdimmi? O, молодец. Bosdi. Nima qildi? Buni nimasi qiyin ekan? Ha? E, senga qiyin ekan. Chiqdingizmi deb? Chiqdim, lekin ne tugma bosilmayapti. Bu yoqqa kelsam bosasan. Xo'p. Ya. Ikki marta yurishib bosib sakra. Man umuman tugmalar bosolmayaptim, obunachilar. Qanaqa bo'lsa? Ikki marta sakrash bosib sakra. Mana ishlar bos. O'zinglar avval deganda. Voy. Eng osoni. Fichu. Sakra. Yiqilib ketdi. Qaranglar, bosib bosolmayaptim ben. Killer bosib bosyapti. Nima qilasiz endi? Sakraymiz-da. Ey, chiqdi. Kim? Man o'tishimga ham bermayapti bu. Ya, biz oladigan olmas ekanmiz. Evet, bu sal ko'rishi qiyinlatgan. Bosma buni. Qoching, siz yerga sakrang. Bos. Bos. Молодец. E. Nima jonim ketdi? Va urib bo'lsa kerak. Bu buni bog'liq ay bu. Do'stlar, agar men bo'lganimda, agar men bosib olganimda seni kutib o'tirmasdim. Nimaga? Sana darding bo'lmasa bosayotgan bo'lsang. Qoching. Ey, toy ketdi. Sizlarni? Yo'q. Siz sakramadingiz. Iya. Toy topdim. Sakradim, toyib ketyapman. Keyin? Sakradim. Давай, давай. Sakradim. Oxirida. Ye, toyib ketib qoldim. Yiqildingmi? Toyib ketdim. Bilsang to'yishingga sal. Biza buni oxirgi bosqichigacha borishimiz kerak. Yeah. Parkur sivilizatsiyasiga o'xshab ketdi. Parkur sivil o'xshamaydi bu. Ye. Aka, yiqilmas ekansiz bizda. Aka, siz sakravering. Men bo'lmasa bosdimlar. Tushib ketdi. Aka, siz sakravering. Muzga bormay bo'ldi. Ustiga chiqmay, ana. Bo'ldi o'zi, men boyagisida qiynalib o'tirdim. E? Bayramga tegib ketyapti ma'nodagi. Eng qiyin ochillikka suv ketyapti. Yeah. Mana bu yerda nima? Bu manimcha finali. Chikki chikki. Bu bosqich finalmi deyman? Yo'q. Juda ham oson emasdi bu parkur joyi. Nima biz bo'ydi. Yo'q. Ye, toyib ketdi. Manimcha shundoq qarab sakrashi, chegarog'ida o'tib sakrash kerak ekan. Ha. Давай. Ey, bos deyishsiz. Bos deyishsiz, давай. Yiqilib ketaman. Давай. Молодец. Man bo'lmasa siz hech nima qila olmaysiz. Agarda menda ham ishlaganda edi, o'zim bilardim. Qarab o'tib ketdingiz. Chekka joydanmi? Meniki chekka joyi variant. Man chekkada o'tib ketganman demoqchi. Ye, sakrab olmayapman. O'tish qanaqadir bu o'tib ketdim kelin. Yana, молодец, давай. И chivardingiz aka. Imperator. Bordingizmi? Bordim, lekin men hech ham bosolmayaptim. Давай. Shuncha joyga kelib oxirida bo'lmaydi, давай. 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 Молодец. Bos. Let's go. Nima qilasiz tushunmadim. Mochi bo'lmabdi. Chiqdi. Ha, bu oddiy, ha, bu ham parkur ekan. Men bu yerda ochib craft qilish kerak ekan deb. O'tdim. I tugma eshak xuddi katta. Nima qilamiz? Bundoq. Ha, bu bayer ko'rinmas bloklar. Ha. I sakramadim. Buni ko'rinmasligi uchun men hech pul ham qilib bo'lmaydi. O, endga keldik. Bu sakramadim. Ha, ben tushundim. Sakrash qarab sakrash tushundim. Endga kelib qoldik. Op, Baribir blokka chiqaroq sakrayman. Hı? O, blokka chiqaroq sakrayman. Men orqangdan sakrab tegasan. Mana men o'tdim, 3 tegasan tugmaga yetadi qo'ling. Meniki yetibdi. Aytib. Oy, ana. Blok bor. Ha, mana o'tdi, darvozadan chiqib bo'ldi. Da. I tushunmay qoldim. Killer endi odam uyaltirma. Negr bashara. O'zi, ya, yurilmayapti. Ne yurilmayapti? Sakramayapti degan. Ha, deb Da. Endi o'tirib borib teg. Uzra. Nimaga bunaqa bo'lyapti endi? Super. Mani bu yerga qo'shma. Chichorisi oldi, chichorisi. Harakat. Opa. Oh. Ha, topdim, men o'tga sakrash. Sakrab bo'lmayapti. Nega sakrab bo'lmaydi? Nima sakrab kelib shu joygacha? Endi bitta ham xato qilmadim. Krossabi. Agar tugmani bosib olganda edi, hozir biz bu bosqichlardan siz oxirgi bo'lasiz. Bu bosqichlardan o'tib ketardik. Kimdir men itim ordida. O'zi yaxshi-ku. Ya. Ya, endi. Parkingga O'tolmadim. Parkingga borku. Nima bor bu yerda? O'sha yerda o'tolmadim. Bu yerda nimadir bor cho'ta. Nimadir netto. Ey, ya balandroq qilsang-da. Ke, Blok bor ekan. Aylanib o'tish kerak. Bayer bor. Tushib ketyapman. Qanday? Man nima aylanmasdan o'tib olyaptim. Ukam sofiya kitobi nima yozgan? Oy, Pro Master tezlash. Nimadir ovozi eshitilyapti. Ke. Keyin o'g'irdi, cho'zi qochib pastga sakra. Ne o pastga sakra, mana sig'asan. Bu ikkinchi farzandim olovli. Pichu. Buni nimasi qiyin ekan? Ben tushib ketdim pastga. Ko'rmas, ba'zi bolasiga chiqib qoldi. Mana! Pastda tugma bor-ku. Aslida chiqdi. O'zlarini ko'rdim. Bos! Bosaverdim. Nimaga mana sakradi orqangdan? O'ldir meni endi. Voy voy. Bola jonima cheksizmi? Tezlash. Sakravchi o'zgarmaydi. Regeneratsiya bor ekan. Regeneratsiya bor. Yarimta jon. Молодец. Давай, bos. Men qolib ketdim. Men qolib ketdim. Men bunga qarab tura olmayman. Men o'tdim lekin. Neydi bu bo'lmadi? Tugmani bosib ol. Nima? Hı? Qo'poli. Nima qo'poli? Ha, tugma betding. O'tir. Keli. Tugma boshqa joyda, sen bu yoqqa qattiq bosding. Oo, ana. Ko'rdim değil mi? Bos tugmani. Tugma qani? Necha tugma narsa bor? U naryoqdadir. Sandiqlar. Debdi-chi. Tugmani topib bering. Siz bu yerdamisiz? Obunachilar, men o'ynayapman. Akam kompyuterida. Telefonligini hamma biladi. Bilaman telefonligini. Siz hazilcha aytib qo'ydim. Olomon yon yo'qolsa. Aka, mana bu yerga nima bo'lib qoldi? Qalay. Mana bo'lsa chiqib ket. Hello dedim. Qani, qanaqa qilib qarasa bo'lar? Nima bo'ladi? Botlardan nima? Hello. Ha, bu final. Bo'ldi, biz yutdik. Hello. Hello. Biz yutdik, final bosqichiga keldiklar. Mana hozir boraman. Mayli, boshlab bo'lsanchi. Hammaga xayr, sizlar bilan Imperator Minecraft bo'ldi. Agar shunaqa videolar ko'proq chiqib tursa, xohlashinglar kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Hammaga xayr. Goodbye. Inglizcha.